Bugungi mavzuyimiz boshlang'ich sinf matematika darslarida o'qitish vositalaridan foydalanish deb nomlanadi. Rejalarimiz bilan tanishib olamiz. Boshlang'ich sinfda matematika o'qitish vositalari, ko'rsatmali usullar, o'qitishning texnik vositalari. Mavzuni tushuntirishdan oldin prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevning quyidagi fikrlarini keltirmoqchiman. Ilm fanni iqtisodiyotning asosiy drayveriga aylantirish, iqtidorli yosh olimlarning innovatsion faoliyatini tizimli yo'lga qo'yish, ijobiy natijalarni amaliyotga joriy etish O'zbekistonda 3-chi renessans davriga qadam qo'yish talablaridan biridir. Bugungi kunda ta'lim jarayonida turli xildagi o'qitish vositalarini qo'llash va eng maqbullarini tanlab olish o'qituvchining asosiy vazifalaridan biri sanaladi. Ya'ni bularga biz darslik, qo'llanmalar, ko'rsatmali vositalar va texnik vositalarni tanlashimiz mumkin. Bulardan ikkitasi, ya'ni ko'rsatmali va texnik vositalar bugungi kunda ommalashgan va har bir o'qituvchining ish quroliga aylanib ulgurgan vositalar sanaladi. Tanlangan har bir texnik yoki ko'rgazmali, ko'rsatmali qurollar bugungi kun innovatsiyasi bilan hamnafasda bo'lishi kerak. Xo'sh, innovatsiya so'zi o'zi nima? Innovatsiya so'zi yangilik, o'zgartirish, yangilanish degan ma'nolarni anglatar ekan. Ta'limning innovatsion texnologiyalari bular quyidagilar: AKT, pedagogik texnologiyalar, interfaol metodlar va didaktik o'yinlar. Bugun biz shulardan ikkitasiga, ya'ni AKT va didaktik o'yinlarga to'xtalamiz. Mamlakatimizda ta'lim tizimida umumta'lim maktablarda fanlarni o'qitish jarayonida yangi innovatsion texnologiyalardan samarali foydalanish dolzarb masala hisoblanadi. Aynan yangi innovatsion texnologiyalar ta'limning universal vositasi hisoblanib, nafaqat o'quvchilarda bilim, ko'nikma va malakalarni shakllantirish imkonini beradi, balki shaxsiy xususiyatlarni rivojlantirish, bilishga bo'lgan qiziqishlarni qondirishga keng qamrovda yordam berar ekan. Pedagogik va psixologik tadqiqotlarda shu narsa ta'kidlanmoqdaki, maktablarda darsni yangi innovatsion texnologiyalar asosida o'tish o'quvchilarning nazariy, ijodiy va refleksiv tafakkurini, nutqiy faoliyatini rivojlantirishga juda kuchli ta'sir etar ekan. O'quvchining xotirasida u yoki bu hodisani obrazli ifodalanish, o'quv materiallarini boyitib, uning ilmiy jihatdan o'zlashtirishiga keng qamrovda yordam berar ekan. Ta'lim jarayonida axborot texnologiyalaridan foydalanish bu shaxsga yo'naltirilgan texnologiyalar sirasiga kirishini yana bir kara ta'kidlab beradi. Axborot texnologiyalari o'quvchilarda intellektual va emotsional motivatsion rivojlantirish xususiyatini berar ekan. Bundan tashqari bilim va kasbiy malakalarni shakllantirishga, o'zini anglash va mustaqilligini oshirishga, faolligini oshirishga va ta'lim jarayoni qadriyat sifatida yondashib munosabat bildirishga, demak, imkoniyat yaratib berar ekan. Boshlang'ich ta'limda matematikani o'rgatishda foydalaniladigan axborot texnologiyalar mazmunini biz ikkiga ajratamiz. Bular multimedia, ya'ni turli xildagi axborot ta'lim resurslari va PowerPoint imkoniyatlari bunga misol bo'la oladi. Xo'sh, turli xildagi foydalanilgan multimedialar axborot texnologiyalari o'qituvchi uchun nima beradi? O'quvchi uchun nima beradi? O'qituvchiga, demak, vaqtni tejaydi, ko'rgazmalilikni ta'minlaydi, o'quvchilar bilan keng qamrovda aloqa o'rnatishga yordam berar ekan. O'quvchiga nima beradi? Keng tartibda ishlash imkoniyati tug'iladi, mavzular oson qabul qilinadi, hamkorlikda ishlash imkoniyati oshadi, fanga, mavzuga bo'lgan qiziqish yuksaladi, yangi g'oyalar yaratish imkoniyati mavjud bo'ladi. Multimediadan, turli xildagi axborot vositalaridan foydalanish aynan o'quvchiga xotirlash, anglash, qo'llash, tahlil qilish, g'oyalar uyg'unligi, umumlashtirish va baholash strukturalarini bir vaqtning o'zida jamlash va uni amaliyotda qo'llash imkoniyatlarini berar ekan. Bundan tashqari, axborot texnologiyalaridan foydalanish psixologik ta'sir ham qiladi, ya'ni xotira ustida keng qamrovda ishlanadi. Diqqatni jamlash va olgan bilimlarni tanish va notanish jarayonlarda qo'llash imkoniyatini beradi. Bundan tashqari, hamkorlikda ishlash natijasida motivatsiya uyg'onadi o'quvchida. Yangi g'oyalarni o'ylab topish va mustaqil xulosalay olish, demak, imkoniyati mavjud bo'ladi. Bugungi kun zamonaviy o'qituvchisi turli xildagi ko'rgazmali, ko'rsatmali, elektron va texnik vositalarni juda ham yaxshi o'zlashtirgan bo'lishi lozim.
uni oldiga turli xildagi talablar qo'yilgan. Bular metodikasi juda ham kuchli bo'lishi kerak. Fan doirasida albatta. Innovatsion texnologiyalar mazmunini yaxshi bilishi, multimediani yarata olish uchun turli xildagi ssenariylarni tuza olishi, PowerPoint xarakterida harakatli animatsion tasvirlarni mustaqil tayyorlay olishi, nazariy va amaliy birlikni o'rnata olishi, kreativ fikrlashga qaratilgan ijodiy topshiriqlarni tuza olgan bo'lishi lozim. Demak, bo'lajak boshlang'ich sinf o'qituvchisi juda xilma-xil axborot texnologiyalari mazmunini bilishi kerak. Bular PowerPoint mahsulotlari, elektron o'quv metodik majmualar, elektron shakldagi o'quv uslubiy materiallar, elektron darslik, elektron o'quv adabiyoti, multimedia, multimediyali kitoblar, flash mahsulotlari va gipermedia kitoblari. Shulardan bizga keraklisi bu multimedia. Shu haqida biroz to'xtalamiz. Kompyuter uchun mo'ljallangan tovush, video va turli animatsiya effektlari jamlanmasidan iborat texnik yoki dasturiy majmuani biz multimedia deymiz. Tovush, video, animatsiyalarni multimedia elementlari deyishimiz mumkin. Demak, multimedia bo'lishi uchun ovoz, animatsiya, tasvir, diagramma, video, musiqa, matn va jadval bo'lishi lozim ekan. Shu o'rinda biz slayd va prezentatsiyani bir-biridan farqini aytib o'tmoqchimiz. Demak, slayd bu prezentatsiyaning bitta alohida kadri sanaladi. Prezentatsiya esa bu slaydlar, maxsus effektlar jamlanmasi to'plami hisoblanadi. Ana endi biz sizlarga bir axborot ta'lim resursi, ya'ni multimediyadan misol tariqasida keltirmoqchimiz. Harakatga doir masalalarni yechish usullari deb nomlangan multimedia. Bu multimediyada o'qituvchi va o'quvchi uchun kerakli bo'lgan metodik zaxira mavjud. Demak, biz axborot ta'lim resursini ochadiganmiz. Bu yerda ma'ruza, video dars, masalalar, animatsiya, test, videolar degan punktlar bilan tanishib chiqishimiz mumkin. Demak, ma'ruza degan birinchi punktida bo'lajak boshlang'ich sinf o'qituvchilari uchun metodik zaxira yashiringan. Ya'ni boshlang'ich sinflarda harakatga doir masalalarni qanday tartibda o'quvchilarga tushuntirish kerakligi metodik tarzda keng qamrovda ochib berilgan. Misollar orqali, ijodiy, kreativ topshiriqlar orqali metodikalarimiz boyitilgan. Video darsda esa aynan harakatga doir masalalarni qanday qilib yetkazib berish ko'rgazmali vosita sifatida e'tirof etilgan va namoyish etilgan. Keling, qisqacha ko'ramiz. To'rtinchi sinf usullari. Sofani topishga doir jami 41 ta masala berilgan bo'lib, bu harakatga doir masalalarning 51%ini. Tezlikni topishga doir jami 21 ta masala berilgan bo'lib, bu harakatga doir masalalarning 26%ini aniqlashga doir masalalarni tahlil qilsak, bunday masalalarni yechishga o'rgatish birinchi navbatda o'quvchiga tezlik tushunchasi bilan tanishtirishdan boshlanadi. O'quvchilar, siz video darsda aynan 3 ta xususiyatga ega bo'lgan, ya'ni masofa, tezlik va vaqtni topishga doir masalalarni qanday qilib o'quvchiga yetkazib berishga doir umumiy metodika ko'rgazmali tasvirlangan. Bundan tashqari, videolar degan punktda aynan darslikdagi barcha videolar elektron holatga, ya'ni tasvir holatga keltirilgan, animatsion holatga o'quvchilar bemalol buni ham ko'rib, ham o'qib, demak, topshiriqlarni bajarishlari mumkin bo'ladi. Masalalar deb nomlangan punktimizda esa aynan o'quvchilar olgan bilimlarni keng qamrovda sinovdan o'tkazadilar. Masalan, masofa noma'lum vaqt va tezlik berilgan. O'quvchi masofani topib o'z o'rniga keltirib qo'ya olsa, mashina harakatlanadi va hokazo. Bundan tashqari, animatsiya bo'limida aynan harakatga doir masalalarni yechishning umumiy animatsion holatlari ham keltirilgan. Velosipedchi 48 km masofani soatiga bir xil tezlik bilan yurib, 4 soatda bosib o'tdi.
Velosipedchi 1 soatda qancha yo'l yurganini topish uchun bosib o'tilgan 48 kilometr. Bundan tashqari test degan punktimizda aynan olgan bilimlar yana bir karra sinovdan o'tkaziladi. Keyingi axborot ta'lim resursimiz bu quvnoq matematika deb nomlanadi. Bu demak resursimizda 1-sinfdan 4-sinfgacha bo'lgan o'quvchilarning bilimlarini rivojlantirishga qaratilgan topshiriqlar tizimi ishlab chiqarilgan. Bunday axborot ta'lim resurslari o'quvchilarda keng qamrovli ma'lumotlarni oson qabul qilish va o'rganish imkoniyatini ta'minlaydi. Bu resurslarni o'qib chiqish shakllar olami, sayohat, taqqoslaymizlar kabilar esa bu aynan o'quvchilarni bilimlarini oshirishga va olgan bilimlarni amaliyotda qo'llashga keng imkoniyat yaratib berar ekan. Demak, resurslar natijasida o'qituvchining metodik zaxirasi ortadi, o'quvchilarning matematikadan bilim olish va natijaviylikka erishish samaradorligi sezilarli darajada yuqorilashadi. Endi keyingi ko'rsatmali ko'rgazmali vositamiz bu didaktik o'yinlar sanaladi. O'qituvchi uchun yordamchi innovatsion texnologiya bu didaktik o'yinlar sanaladi. Didaktik o'yinlar bu darslikdagi berilgan topshiriqlarni, demak, turli xildagi qiziqarli va ko'rgazmali qilib yetkazib berish hisoblanadi. Masalan, sirli sandiqcha, safar o'yini, tezkor javob, zinamasina, zanjir, tun va kun, istopar quruvchi, demak, o'yinlari bular sirasiga kiradi. Oddiygina zinamasina o'yini sinf 2 guruhga bo'linadi, topshiriqlar beriladi. O'quvchilar tezkorlik bilan ketma-ketlik asosida topshiriqlarni bajarib, zinamasina, demak, misollarni bajarib boraverishadi. Natijada esa aynan qaysi guruh zinaning oxirgi nuqtasiga birinchi bo'lib yetib borsa, o'sha guruh g'olib sanaladi. Bugungi topshirig'imiz, so'zlarimiz, fikrlarimiz shulardan iborat edi. Mavzuni yaxshi o'zlashtirib olib, bugungi kun talablariga mos o'qituvchi kadr bo'lib yetishasizlar degan umiddaman. Innovatsion g'oyalarga to'yingan va innovatsion g'oyalarni keng qamrovda o'zlashtirib olish sizlarni har birlaringizni burchingiz ekanligingizni unutmang.